Yeminel elektronik innovasyon robotlar bilan dünyanı o'zgartirmoqda. Va endi biz eng yangi modelimiz Roy'ni taqdim etamiz. Roy bu sun'iy intellektga ega bo'lgan ilg'ori yuqori texnologiyali robot. Siz uchun u optimallashtirilgan versiyada. Ta'mirlash, xavfsizlik bir so'zni birlashtirib, siz tanlagan holda boshqariladi. Sizning ovozingiz bilan Roy siz uchun noyob va takrorlanmas shaklga aylanadi. U doim himoya qiladi, yordam beradi. U sizlar uchun maxsus tayyorlangan. Biz sizning galaktikangizda Roy'ni kutamiz. O'z galaktikangizda Roy'ni kuting. Magic Life, sehr va hayotga xush kelibsiz. E'tibor berib tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan har doimgidek BTS uzuvi suv dublyaj kanali bo'ldi. Bizdan uzoqlashmanglar. Mani ikkinchi profilimga ham obuna bo'ling. Rahmat!